Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Urganch shaharlariga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Subhon akamni 67 yoshlari tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Birinchi galda turmush o'rtoqlari Maysara onamiz nomlaridan, qolaversa navirlari Javohir, Nurshod, Mehribonlar nomlaridan, qolaversa o'g'illari Zafar akam, kelinlari Dilfuza opa nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Qolaversa xoshaloq bayramlar Subhon bobomning navirlari Javohirjonning 13 yoshi, Jamxonni ham 13 yoshlari bilan birgalikda xursand qilamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrdonlar, qadrdonlar barchangizga xayrli kech, barchangizni mana shunday joyda bo'lgan fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Albatta, men hurmat va ehtiromli davramizga mumkin bo'lsa Subhon bobomni davriga taklif qilandim. Albatta, mehmonlarning guldiras xatsaklari salosasida marhamat sizlarga. Assalomu alaykum. Subhonga tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar tabarruk 67 yoshlar sizga muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon farzandlar, nabirlar bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar tayyorlab qo'ydilarki, bugun xonadonimizda bizlarni oilamiz ustuni bo'lgan, bizlarni qiblagohimizni tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari bizlarni dadajonimiz 67 yoshlarda qarshi olmoqdalar. Albatta, birinchi galda nabirachalaringiz Javohirjon, Nurshodjonlar, mehribon oila nomlaridan, qolaversa o'g'lingiz Zafar aka, bilan keliningiz Dilfuza opa nomlaridan aynan siz uchun bir-biridan ajoyib sovg'a solaman. Birinchi galda albatta aynan sizga atalgan ajoyib bo'lgan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Albatta, qani birgalikda guldiras xatsaklar bilan birgalikda albatta, Subhon aka, nimaki yaxshi tilaklaringiz bo'lsa, barcha-barchasi amalga oshishiga tilakdoshmiz. Ancha bo'ldiki, o'g'lingiz Zafar aka bilan murojaat qilganlarki, yaqinda bizlarni soyabonimiz bo'lgan, bizlarni tirik qalqonimiz, otajonimizni tavallud ayyomlari biz uchun yelib yugurib mehnatlar qilgan, biz uchun kunlarni bedor o'tkazgan, biz uchun borini baxshib etgan otajonimizni tavallud ayyomlari, xohlandiki albatta otajonimizga eng yaxshi tilaklarni tilab qo'ysangiz, shu bilan bir qatorda otajonimizga qalbimizdagi, yuragimizdagi dil izhorlarimizni albatta yetkazib qo'ysangiz deb iltimos qilganlar. Subhon bobo, mayli shuni o'qib bersam, o'g'lingiz, keliningiz, nabiralaringiz aynan siz uchun bir qator dil izhorlari. Otam kulganida juda yig'layman, olamga bir boshqa ko'zda qarayman, Allohga shukr deb hech charchamayman, otam tabassumi yaxshi ko'raman, o'z dardini hech qachon oshkor etmaydi, bizni siqilmasin deya saqlaydi, otam kulganida dunyo porlaydi, otam tabassumini yaxshi ko'raman, otam yuzlaridan bir nur yog'ilgay, ko'zlari ham ajib bir hisga to'lgay, meni otam doim duolar qilgay, otam tabassumini yaxshi ko'raman, otamga qo'shilib onam jilmayar, bunda mening baxtim ming karra oshar, ular kulganlarini ko'rib quvnayman, otam tabassumini yaxshi ko'raman deya mana shunday joy bo'lgan satrlarni albatta farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Qo'llar boshimizga guldiras xatsaklar bilan birgalikda yana bir bo'lgan joy bo'lgan bayramlar, tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsa, albatta Maysara onamiz bilan birgalikda qo'shaqalar birgalikda chiroyli mo'jizalar bilan qiling. Farzandlarga ko'pdan ko'p nabiralarni to'ylarida bosh bo'lib yuring. Kelajakda albatta evarat, chevarat, begonalar to'ylarida bosh bo'lib yuring. Har doim farzandlarga duoboy bo'lib, boshlariga toj bo'lib yuring. Albatta, hali bu hammasi emas. Qolaversa, nabirachalaringizni qo'shaloq bayramlar ekan, Javohirjonlarni, Jamxurbeklarni 13 yoshlari tavallud ayyomlari ekan, Javohirjonga ham 13 yoshlari muborak bo'lsin, Jamxurga 13 yoshlari muborak bo'lsin. Sizdan ham o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib yuring. Har doim sog'u salomat bo'lib yuring. Hech qachon yuzingiz, ko'zingiz namni bilmasin. Nimaki yaxshi tilaklaringiz bo'lsa, barchasi amalga oshsin. Endi keling, men ajoyib bo'lgan tortlar olib kelganman. Bobojoningiz yonlariga o'tib olasiz. Nimagaki tortlar ustiga shamlarni men yoqib beraman. Endi birgalikda yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi degan umiddaman. Qolgan mehmonlar, mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarshilaymiz. Rahmat. Xo'p, birgalikda.
Rahmat, rahmat, barchaga rahmat. Yana bir bor ajoyib bo'lgan bayramman, tavallud ayyomman, tug'ilgan kunlar, xursandchiliklar muborak bo'lsin. Har kimingiz shunaqa shodiyona bayramona bo'laversin. Albatta, mayli desangiz, maysarona keling va hurmat va ehtiromli mikrofonni sizga bersam. Subhon bobo uchun ikki og'iz yaxshiliklar. Xolavaysin modellaringizga, Javohirjonga, Javhurjonlarga ikki og'iz yaxshiliklar bo'lsa, bajondir sizda eshitardik. Unacha marhamat. İlim dünya matmur şabat. Evet. Ama sopa soğlam kardat. İl oram dur babacır. Sopa soğlam korku bir yutlu. Evet. Dünya matmur şabat. Dadası. Olaram baktaki yüzge kırsın da oyun. Evet. Kürt doğulam düşün. Muşun doğla bir adı. Ama sopa. Yüzge kırsın dadası. Evet. Boçuruma kohamı davetçi. Sadbadar oynayın. Nevarom, Mehribon, Zafaram, Olbam, Nevarom, Ami Sadbadar, Gayratam, İntizoram, Kalon Şabat adış tuya, Şabinat adış, Kuboş binat tuya, Manuya. Boçuruma rahmeti kalon bana tabakka. Orada gibi sara vakil nam rahmat huzuru bacon şabinat duçugum. Boçuruma kalon şabat adı. Ama huzuru şabinat loyakam. Dünyama tiz şabat. Din şabatı, canlıyam tamam şabatı doyum, bacak ama sopa sorulam kadar. Rahmat, rahmat, alkışlar falan sevgili adamlar, rahmat, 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 kamerayı ekranı koyasınız, kamerayı, rahmat. Assalamu alaikum babu, tabrik, şabat, düşat badaret. Bu çigir! Dada, rostalım, çigir! Ama Aka, aka şundan da matam tam da, mat tabrika şundan uğraşma namışit. Ama da babam saat badar ol, ne var o şuna bahsı şuna dibinan, bahçe o şuna bahsı şuna dibinan. Bana can kuran saat badar ol dedim, eyan bahçe şuna dibinan. Babam saat badar ol. Maladez, rahmat. Rahmat, alkışlar konseyim böyle derbat. Rahmat, yaşlı verecek. Rahmat. Babam saat badar ol. Rahmat, rahmat, yaxshiliklar uchun rahmat, sog'-salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayramona davrni davom ettiraylik. Rahmat, endi hammamiz pastga tushib olamiz, chiroyli taronaga raqsga tushib, bayramni bayramda o'tkazamiz. Rahmat, barcha-barchani davra markaziga chorlab qolamiz. Shu bilan bir qatorda bugungi bolajonlarni bayramlar bilan barchani muborakbod etamiz. Rahmat, barchani davra markaziga chorlab qolamiz. Thank you.
Karayımız 1, 2, 3 kımarlamayımız. Bolasın.